Ma'lumki, shu yil 9-10 iyun kunlari O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasining Sindao shahrida bo'lib o'tgan Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar davlat rahbarlarining 18-chi majlisida ishtirok etdi. Hozir davlatimiz rahbarining Xitoy Xalq Respublikasiga tashrifi va Shanghay hamkorlik tashkiloti sammitiga doir ko'rsatuv e'tiboringizga havola etiladi. Sindao Xitoy sharqidagi yirik port shahar. Sariq dengiz sohillarida joylashgan Sindao Xitoyning 15 ta eng rivojlangan shaharlaridan biri hisoblanadi. 9-10 iyun kunlari ana shu shahar muhim xalqaro anjumanga mezbonlik qildi. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar davlat rahbarlari kengashining 18-chi sammiti aynan Sindaoda o'tkazildi. Shu o'rinda Shanghay hamkorlik tashkiloti haqida qisqacha ma'lumot. Shanghay hamkorlik tashkiloti 2001 yil 15 iyunda tashkil etilgan bo'lib, xalqaro mintaqaviy tashkilot sifatida dunyoda o'z o'rni va nufuziga ega. Tashkilotga a'zo mamlakatlar: O'zbekiston, Rossiya, Xitoy, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Hindiston va Pokiston. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlarning umumiy maydoni 34 million kvadrat kilometr. Bu Yevrosiyo hududining 60% demakdir. Tashkilotga a'zo davlatlarning umumiy aholisi 3 milliarddan ziyod. Dunyo yalpi ichki mahsulotining 20% ushbu tashkilotga a'zo davlatlar hissasiga to'g'ri keladi. Quvonarli tomoni shundaki, dunyoda o'z o'rni va nufuziga ega bo'lgan ushbu tuzilma faoliyatida O'zbekistonning o'rni keyingi yillarda tobora ortib bormoqda. Mamlakatimizning tashkilot faoliyatini takomillashtirish, a'zo davlatlar o'rtasidagi siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy va gumanitar hamkorlikni izchil rivojlantirish, mintaqada xavfsizlikni saqlash, Afg'onistondagi vaziyatni tinch yo'l bilan bartaraf etish, yosh avlod ta'lim tarbiyasi bilan bog'liq yo'nalishlar bo'yicha amaliy tashabbus va intilishlari alohida e'tirof etilmoqda. Ta'kidlash lozim, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin taklifiga binoan Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammitida ishtirok etish uchun Sindao shahriga tashrif buyurdi. Aeroportda o'zbekistonlik oliy martabali mehmon Xitoy hukumati a'zolari va boshqa rasmiy doira vakillari tomonidan tantanali kutib olindi. Shanghay hamkorlik tashkilotining 18-chi sammitini xalqaro hamjamiyat diqqat bilan kuzatib bordi. Bu bejiz emas albatta, zero bu gal tashkilot birinchi marta 8lik tarkibida o'z majlisini o'tkazdi. O'zbekiston, Xitoy, Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston bilan bir safda Hindiston va Pokiston teng huquqli a'zolar sifatida ishtirok etdi. Xalqaro sammit doirasida prezident Shavkat Mirziyoyev Xitoy, Rossiya, Hindiston, Pokiston, Afg'oniston kabi davlatlar rahbarlari va Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining birinchi o'rinbosari Amina Muhammadni qabul qildi. 10 iyun kuni Shanghay hamkorlik tashkilotining 18-chi sammiti bo'lib o'tdi. O'zbekiston zongtong Mir Jiyev
Davlat rahbarlari dastlab tor doirada uchrashuv o'tkazdi. Samit avvalda Xitoy Xalq Respublikasi raisi davlat rahbarlari kengashi a'zolarini samimiy qutlab, tuzilma oldida turgan muhim masalalarga alohida to'xtalib o'tdi. Tashkilotga a'zo mamlakatlar rahbarlari bir davrada tuzilma faoliyati doirasida olib borilayotgan hamkorlik tizimi, aloqalarning yangi qirralari, xavfsizlikni ta'minlash, turli ko'rinishdagi tahdidlarga qarshi birgalikda kurashish bilan bog'liq masalalar xususida fikr almashdilar. Shundan so'ng samitning keng doiradagi majlisi bo'lib o'tdi. Anjumanda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev nutq so'zladi. Уважаемый господин Си Цзиньпин, уважаемые главы государств, участники заседания. От имени делегации Республики Узбекистан приветствую всех участников саммита и выражаю искреннюю признательность председателю Китайской Народной Республики господину Си Цзиньпину за теплый прием и прекрасную организацию нашей встречи. Наши китайские партнеры в период председательства Шанхайской организации сотрудничества провели очень плодотворную и успешную работу. Одним из важных ее результатов является принимаемый сегодня план действий по реализации договора о долгосрочном добрососедстве, дружбе и сотрудничестве государств-членов ШОС. Наш саммит в прекрасном городе Циндао войдет в историю как первая встреча лидеров Шанхайской восьмерки. Это глубоко символично, ведь именно число 8 у китайского народа обозначает удачу и процветание. Наша организация стала больше сразу на 1,5 миллиарда человек, значительно расширился экономический и интеллектуальный потенциал. Подчеркнуть, что участие в деятельности ШОС в качестве полноправных членов таких держав, как Индия и Пакистан, открывает совершенно новые возможности для дальнейшего развития и углубления полномасштабного сотрудничества. При этом усиливается роль нашей организации как важного механизма формирования региональной и глобальной политики, обеспеченной безопасности и устойчивого развития евразийского континента. Мы твердо убеждены в дальнейшем успешном развитии ШОС. Уважаемые участники заседания, одним из ключевых факторов достижения основных целей нашей организации и решения стоящих перед ней задач является стабильность и процветание Центральной Азии. В этой связи с огромным удовлетворением хотел бы отметить формирование в регионе совершенно новой политической атмосферы. За короткое время нам удалось существенно продвинуться вперед в конструктивном решении острых региональных проблем, включая вопросы границ, торговли, транспорта и водопользования. Вместе с тем, важным условием обеспечения региональной безопасности остается достижение мира в Афганистане, содействие его социально-экономическому развитию. Главным итогом международной конференции по Афганистану, недавно проведенной в Ташкенте при вашей поддержке, стал консолидированный призыв ко всем сторонам конфликта о скорейшем начале мирных переговоров без предварительных условий. Уверен, что в рамках контактной группы ШОС «Афганистан» мы способны внести весомый вклад в обеспечение мирного развития Афганистана. Уважаемые главы делегации, мы уже много достигли в рамках ШОС. Вместе с тем у нас огромный незадействованный потенциал партнерства в рамках нашей организации. В этой связи предлагаю сосредоточить наше внимание на следующих вопросах. Первое и, пожалуй, самое главное – формирование у населения, особенно молодого поколения, устойчивого иммунитета к идеологии терроризма и экстремизма. Этому будет способствовать принятие совместного обращения глав государств ШОС к молодежи и программы действий по ее реализации. Мы признательны всем сторонам за поддержку этой инициативы. Надеемся, что настоящим локомотивом реализации этой программы станет молодежный совет ШОС, деятельность которого Узбекистан будет принимать самое активное участие.
предлагает также объединить наши усилия по разработке и принятию Международной конвенции ООН о правах молодежи. Второе. Расширение торгово-экономического сотрудничества и усиление кооперации. С начала этого года объем торговли Узбекистана с государствами ШОС, наблюдателями и партнерами вырос более чем на треть. По нашему мнению, для обеспечения дальнейшего роста товарооборота важно упростить процедуру экспортно-импортных операций. Мы также выступаем за формирование агропромышленных кластеров на основе принципов государственно-частного партнерства. Третье. Стратегическая задача – эффективное использование транспортно-транзитного потенциала пространства ШОС. Считаем, что в рамках инициативы «Один пояс, один путь» актуальна реализация межрегиональных транспортных проектов. Нам нужны новые кратчайшие маршруты до крупнейших мировых рынков. Узбекистан выступает за строительство железнодорожных линий Мазари-Шариф-Герат, Китай-Кыргызстан-Узбекистан. Именно в этих целях в Узбекистане планируется провести первую встречу руководителей железнодорожных администраций государств, членов ШОС. Кроме того, предлагаем рассмотреть возможность учреждения Международной транспортно-логистической ассоциации ШОС. Четвертое. Мы призываем объединить усилия для совместной реализации инновационных программ и проектов. Наше партнерство должно быть нацелено на развитие и широкое внедрение высоких технологий, цифровых экономики, альтернативных энергетики и современной медицины. Предлагаем ежегодно проводить форум информационных технологий и инновационных развитий с участием правительств и деловых кругов стран ШОС. Пятое. Считаем целесообразным и весьма актуальным установление практического сотрудничества Всемирной туристской организации. Узбекская сторона предлагает совместными усилиями реализовать идею по созданию в городе Самарканде на историческом перекрестке цивилизации университета туризма «Шелку и путь». Здесь могли бы преподавать лучшие специалисты в сфере туризма и проходить обучение студенты из всех наших стран. Уважаемые друзья, выражаю искреннюю признательность за поддержку кандидатуры Владимира Имамовича Норова на пост генерального секретаря ШОС. В заключение позвольте еще раз сердечно поблагодарить председателя Китайской Народной Республики господина Си Цзиньпина за его личный вклад в успешное проведение исторического саммита Циндао. Поздравляю президента Киргизской Республики Сооронбая Шариповича Жээнбекова с принятием председательства ШОС и желаю ему больших успехов в выполнении этой почетной и ответственной миссии. Благодарю за внимание. Президент Шавкат Мирзиёев, мулохазаларингиз учун катта рахмат. Ўзбекистон бизнинг ўзаро ҳамкорлигимиз учун кўплаб самарали ғоялларни киритди. Президент Шавкат Мирзиёев томонидан таклиф қилинган фикрлар, ғоялар, ўзаро ҳамкорлик асосан ёшларга қаратилган. Бу эса ўз навбатида ёш авлодга бўлган улкан эътиборнинг стратегик аҳамиятини кўрсатади. 这种战略意义的 Sammit davomida Rossiya, Hindiston, Afg'oniston davlat rahbarlari ham O'zbekiston prezidenti o'z nutqida tilga olgan masalalar bugungi kunning dolzarb mavzulari ekanini alohida e'tirof etib, bu yo'nalishlarda hozirdanoq aniq amaliy ishlarni boshlash kerakligini ta'kidlashdi. Shanxay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari kengashi majlisidan so'ng hujjatlarni imzolash marosimi bo'ldi. Sammit natijalari bo'yicha Sindao deklaratsiyasi qabul qilindi. Yana bir qator hujjatlar imzolandi. Birinchidan, bu tashkilotda agar hozirgi kunda 8 ta a'zo bo'lsa, 4 tasi yadro qurolga ega bo'lgan buyuk davlatlar. Bular Xitoy, Rossiya, Hindiston va Pokiston. Agar bunday solishtirib ko'rsak, Birlashgan Millatlar tashkilotini doimiy kengashi a'zolari 5 ta davlat, 5 ta mana shunaqa yadro qurolga ega bo'lgan davlatlar. Ikkinchidan, Shanghay hamkorlik tashkiloti eng katta mana shu mintaqada iqtisodga ega bo'lgan tashkilot. Uchinchidan, miqyosiga ham nazar tashlasak,
bu davlatlarda 3 milliarddan ko'p aholisi yashaydi. Shuni inobatga olganda Shanghai hamkorlik tashkiloti bugun eng xalqaro maydonda global omillardan biri desak hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun bu tashkilotda ishtirok etish, shu tashkilot orqali prezidentimizni siyosatlarini amalga oshirishda ishtirok etishimiz biz uchun juda muhim deb bilamiz. Bu muhtaram prezidentimizni ikkinchi marta ishtirok etishlari. Bundan oldin sizda bo'lsa iyun oyida bultur ishtirok etib ko'p tashabbuslarni kiritdilar. Bu tashabbuslarga xalqaro maydonda juda katta e'tibor berildi. Ko'pinchasi amalga oshirildi. Va bu galam mana shunday katta doirada muhtaram Shavkat Miromonovich ko'p tashabbuslarni kiritdilar. Ayniqsa bu bizi yoshlarga bildirgan siyosatimiz va bunga qo'shimcha mana shu anjumanda Tsindao deklaratsiyasiga ham bu taklif kiritildi va juda katta bir dastur qabul qilindi va ko'p nutqlarda mana shu masalaga katta e'tibor berildi. Endi hamma yaxshi tushunadi. Ayniqsa mana shu hozir terrorizm muammolari chiqqanda, ekstremizm, har xil oqimlar yoshlarni bulardan himoya qilish uchun biz katta e'tibor berishimiz kerak, qandaydir muntazam ravishda bizning siyosatimiz bo'lishi kerak, nafaqat O'zbekistonda, balki xalqaro maydonda. Shuni Shanghai tashkiloti qo'llab-quvvatladi va bir necha rahbarlar bu ustida to'xtab o'tishdi. Ikkinchidan, bu tashabbuslar orasida transport kommunikatsiyalarini rivojlantirish, tijorat rivojlantirish va gumanitar aloqalarni qurish shu ko'p tashabbuslar kiritildi va hammasi qo'llab-quvvatlandi va eng asosiy hujjat Tsindao deklaratsiyasiga kiritildi. Prezidentimizni Tsindaoga bo'lgan tashrifi juda katta ahamiyatga ega tashrif bo'ldi. Birinchidan O'zbekistonning mavqeini, O'zbekistonning obro'sini shu prezidentimiz olib borayotgan siyosat tufayli yanada kuchaytirdik va prezidentimizni tashqi siyosatini amalga oshirishda juda katta yutuq bo'ldi desa hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Anjumanda Xitoy Xalq Respublikasi tashkilotni rivojlantirish borasida o'zining 5 yillik rejasini taqdim etdi. Majlis kun tartibidagi asosiy masalalardan biri bir makon, bir yo'l loyihasiga katta e'tibor qaratildi. Bu tashabbus Ipak yo'li bo'yidagi davlatlar o'rtasida iqtisodiy va transport kommunikatsion aloqalarni kengaytirishga qaratilgani bilan ham ahamiyatlidir. Ma'lumki, yoshlar har bir mamlakat kelajagi. Davlatimiz rahbari ham o'z faoliyati davomida yoshlar masalasiga har safar jiddiy e'tibor qaratadi. Shavkat Mirziyoyev bu mavzuga nafaqat yurtimiz balki jahon minbarlaridan turib ham muntazam to'xtaladi. Ana shu chaqiriqlar natijasi o'laroq O'zbekiston prezidentining taklifiga muvofiq Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar davlat rahbarlarining yoshlarga qo'shma murojaati qabul qilingani sammitning yana bir ahamiyatli voqeasi bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti direktori Vladimir Norov Shanghai hamkorlik tashkiloti bosh kotibligiga tasdiqlandi. Shanghai hamkorlik tashkiloti sammitida 23 ta hujjat qabul qilingan bo'lsa, birinchi hujjat bu Davos konferensiyasi bayonoti. Undan tashqari dastur qabul qilindi. Bu dastur terrorizm va ekstremizm va separatizmga qarshi rejalarni amalga oshirish dasturi. Undan tashqari yana bir muhim hujjat qabul qilindi. Bu harakatlar rejasi. Bu reja 2007 yil Bishkek shahrida davlat rahbarlari tomonlaridan imzolangan uzoq davomli qo'shnichilik va hamkorlik to'g'risidagi bitimni asosiy tamoyillarini va asosiy belgilangan kelishuvlarni amalga oshirish bo'yicha. Bu juda muhim hujjatlar. Men o'ylaymanki, ikkita ana shu hujjat bular 2-3 yilga mo'ljallangan va bularni amalga oshirish uchun albatta hammani safarbar etish bu Shanghai hamkorlik tashkiloti sekretariatining eng asosiy vazifalaridan biridir. Chunki Shanghai hamkorlik tashkilotida bugun 8 ta davlat a'zo bo'lyapti. Bu Indiya Respublikasi va Pokiston Islom Respublikasi. Ulud 2 ta davlat qo'shilgani bilan bugun 6 emas, 8 talik deb aytiladi va hurmatli prezidentimiz o'z ma'ruzalarida shuni aytib o'tdilarki, 8 raqami bu Xitoy tarixiy qarashlari bo'yicha baxt keltiruvchi raqam. Shuni aytib o'tish kerakki, shu hujjatlar orasida O'zbekiston vakili, ya'ni meni Shanghai hamkorlik tashkiloti bosh sekretari lavozimiga tayinlash bo'yicha ham qaror qabul qilindi. Bu
albatta menga birinchidan davlat rahbarimiz hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlaridan ko'rsatilgan ishonch. Bu men uchun albatta katta mas'uliyat. Chunki Shanghai hamkorlik tashkiloti bosh sekretariatiga rahbarlik birinchi marta O'zbekiston vakiliga berildi. Bu berilgan menga ishonchni oqlash uchun men o'z tajribamni, o'z bilimimni albatta safarbar etishga tayyorman. O'zbekiston davlat rahbari 9-10 iyun kunlari har bir daqiqadan unumli foydalanish maqsadida tig'iz grafik asosida ish olib bordi. Ta'kidlab o'tganimizdek, sammit doirasida Shavkat Mirziyoyev tashkilotga a'zo davlatlar rahbarlari bilan ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazdi. Jumladan davlatimiz rahbari Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin bilan muzokaralar olib bordi. O'zbekiston bilan Xitoy munosabatlari har tomonlama strategik sheriklik darajasiga ko'tarilganligi bilan ahamiyatlidir. O'zaro manfaatli hamkorlik barcha muhim sohalarni qamrab olgan va izchil rivojlanib bormoqda. 2017-yilda ikki mamlakat o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 5 milliard dollarni tashkil etgan. Mamlakatimizda Xitoy kapitali ishtirokida 700 dan ziyod korxona, qator kompaniyalar vakolatxonalari ochilgan. O'zaro hamkorlikda sanoat, yuqori texnologiyalar, neft-gaz, kimyo, transport va logistika, to'qimachilik, qishloq xo'jaligi kabi sohalarda ko'plab loyihalar amalga oshirilmoqda. Uchrashuvda O'zbekiston-Xitoy hamkorligining bugungi holati atroflicha tahlil qilindi. Iqtisodiyot, savdo, investitsiya, transport kommunikatsiyalari, yuqori texnologiyalar va boshqa sohalardagi hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalari muhokama etildi. Buning uchun ikki mamlakat hududlari o'rtasidagi aloqalarni kengaytirish muhimligi alohida qayd etildi. Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan ham ikki tomonlama uchrashuv o'tkazdi. Davlatimiz rahbari Vladimir Putinni Rossiya prezidentligiga qayta saylangani bilan yana bir bor tabriklab, Rossiya bilan strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlari O'zbekiston tashqi siyosatining o'zgarmas yo'nalishi ekanini ta'kidladi. Bir yilda o'zaro 70 ta delegatsiya tashrifi amalga oshirilgani, 21 marta hududlararo uchrashuvlar o'tkazilgani aloqalarning bugungi surati va miqyosidan dalolat beradi. Joriy yilning 1-choragida ikki davlat o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 40% dan ziyod o'sgan. Rossiya prezidenti davlatimiz rahbari bilan uchrashuvdan mamnunligini ta'kidlab, mamlakatlarimiz hamkorligida ko'plab samarali loyihalar amalga oshirilayotganini qayd etdi. Jumladan, O'zbekiston davlat rahbari tashabbusi bilan chegaralardan o'tishda yashil yo'lak tashkil etilgani natijasida O'zbekiston meva-sabzavotlarini yetkazib berish qariyb 36% ga oshdi. Rossiyaning yetakchi kompaniyalari ishtirokida yirik investitsiya loyihalari amalga oshirilmoqda. Jumladan, Lukoil kompaniyasi O'zbekistonga 7 milliard dollar investitsiya kiritgani, joriy yil aprelda qandim gazni qayta ishlash majmuasi ishga tushirilgani qayd etildi. Rosatom atom energiyasi bo'yicha davlat korporatsiyasi bilan energetika sohasida sheriklik va ilmiy-texnikaviy hamkorlikni yanada rivojlantirishga kelishib olingani ta'kidlandi. Ma'lumki, joriy yilning kuzida Rossiya Federatsiyasi prezidentining O'zbekistonga oliy darajadagi tashrifi kutilmoqda. Shuningdek, Toshkentda ilk bor O'zbekiston va Rossiya hududlararo forumini o'tkazish rejalashtirilmoqda. Uchrashuvda ushbu muhim tadbirlarni amaliy mazmun bilan boyitish, buning uchun vazirlik, kompaniya va hududlar o'rtasidagi aloqalarni faol davom ettirishga kelishib olindi. Anjuman doirasida Shavkat Mirziyoyev Hindiston Respublikasi bosh vaziri Narendra Modi bilan uchrashdi. Muzokaralarda O'zbekiston bilan Hindiston o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, moliyaviy, investitsiyaviy, innovatsiya va gumanitar sohalardagi hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Axborot texnologiyalari, tibbiyot, farmatsevtika, turizm kabi yo'nalishlarda istiqbolli loyihalarni amalga oshirish imkoniyatlari ko'rib chiqildi. Turizm yo'nalishini rivojlantirish uchun Toshkent-Mumbai reyslarini tashkil etish masalalari muhokama qilinmoqda. Avgust oyida Hindiston O'zbekiston madaniyati kunlarini o'tkazish borasida ham qizg'in ish olib borilayotgani bildirildi. Shuningdek, xalqaro siyosat va mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari yuzasidan fikr almashildi. Davlatimiz rahbari Afg'oniston Islom Respublikasi prezidenti Muhammad Ashraf G'ani bilan ham muzokara o'tkazdi. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston xalqi qardosh va qo'shni Afg'onistonda tinchlik barqaror bo'lishdan manfaatdor ekanini ta'kidladi. Ashraf G'ani ikki davlat o'rtasidagi siyosiy muloqot keyingi paytlarda jadal faollashganini qayd etdi. Mamlakatimiz Afg'onistonda muhim iqtisodiy va infratuzilmaviy loyihalarni amalga oshirmoqda. 2002-yildan buyon Afg'onistonga elektr energiyasi yetkazib berilyapti. Surxon, Puli, Humri yangi elektr tarmog'ining ishga tushirilishi natijasida bu quvvat yanada ortadi. Hayraton Mozori Sharif temir yo'lini Hirotgacha davom ettirish yana bir istiqbolli loyihadir. Bu Afg'oniston iqtisodiyotini tiklash uchun katta hissa qo'shib, mamlakatning tranzit salohiyatini oshiradi, yangi ish o'rinlarini yaratadi. Uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasidagi siyosiy, savdo-iqtisodiy, transport kommunikatsiyalari, madaniy-gumanitar sohalardagi aloqalarni yanada rivojlantirish, mintaqaviy xavfsizlikni mustahkamlashga doir dolzarb masalalar muhokama qilindi.
Afg'oniston masalasi haqiqatan barcha davlat rahbarlarining chiqishlarida o'z aksini topdi. Va bunga sabab meni fikrimcha O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Afg'oniston muammosiga bag'ishlangan Toshkent konferensiyasi o'tkazish to'g'risidagi tashabbuslari bilan chiqishlari va bu konferensiyani juda katta muvaffaqiyat bilan juda yuqori darajada o'tishi va uni doirasida Toshkent deklaratsiyasini qabul qilinganligi deb bilaman. Chunki 40 yil davomida agarda shu urush davom etayotgan bo'lsa, Afg'oniston muammosiga qaratilgan bunday yuqori darajadagi konferensiya hali o'tkazilmagan edi. Va shu sabab bo'lsa kerak, barcha mamlakatlar rahbarlarining chiqishlarida bu faqatgina Shanghay hamkorlik tashkilotining a'zosi 8 mamlakat rahbarlari emas, balki 10 ga yaqin mamlakat o'zingiz bilasiz kuzatuvchi va Shanghay hamkorlik tashkilotining hamkori maqomiga ega. Mana shu mamlakatlarning chiqishlarida ham hattoki bu afg'on muammosi o'z aksini topdi. Va shu bilan birgalikda Shanghay hamkorlik tashkiloti a'zolarining davlat rahbarlari Toshkent konferensiyasida qabul qilingan deklaratsiyani to'laqonli qo'llab-quvvatlab, Afg'oniston muammosini faqatgina tinchlik yo'li bilan hal etish mumkinligi va bu yo'nalishda O'zbekistonni olib borayotgan sa'y-harakatlarni to'laqonlicha qo'llab-quvvatladi. Sammit doirasida ko'pchilik davlatlar rahbarlari bizni davlat rahbarimiz bilan uchrashni istagini bildirdilar. Va mana shu uchrashuvlardan alohida men Ashraf G'ani bilan bo'lgan uchrashuvga e'tibor bermoqchi edim. İyun oyining boshida bizni prezidentimizning qarori bilan Afg'onistonda qurg'oqchilik va sel kelishi munosabati bilan zarar ko'rgan afg'on xalqiga gumanitar yordam yetkazib berildi. Mana shu gumanitar yordam butun xalqaro hamjamiyatning ichida avvalambor O'zbekiston eng yaqin qo'shni, eng do'stona va birodar xalq sifatida afg'on xalqiga bu ko'magini berdi. Mana shu ko'mak uchun Ashraf G'ani janoblarim juda katta minnatdorchilik bildirdilar. Va shu bilan birgalikda O'zbekiston rahbariyati Afg'onistondagi vaziyatni tinchlik yo'li bilan hal etish bo'yicha olib borayotgan siyosatini, xatti-harakatlarini va barcha tadbirlarni Ashraf G'ani janoblari to'la qo'llab-quvvatlab shu narsani bir alohida ta'kidlab o'tdilarki, afg'on xalqi faqatgina O'zbekiston xalqiga, O'zbekiston prezidentiga ishonadi va Shavkat Mirziyoyev biz Afg'onistonga qancha ko'mak kerak bo'lsa, biz shu ko'magimizni qilamiz. Bizning O'zbekistonda ham juda katta loyihalar amalga oshirilyapti. Bu loyihalar albatta katta mablag'ni, kuch-qudratni talab qiladi. Lekin biz Afg'oniston bilan hamkorlikda, savdo, iqtisodiy hamkorligimizni olib borishda qanaqadir bir foyda ko'rish, qanaqadir bir naf ko'rish niyatimiz yo'q. Biz faqat afg'on mazlum afg'on xalqiga yordam berish, u yerda tezroq tinchlik bo'lishi uchun shu ishlarni amalga oshiryapmiz deb alohida ta'kidladilar. Sammit doirasida Shavkat Mirziyoyev Pokiston Islom Respublikasi prezidenti Mamnun Husayn bilan ham uchrashdi. Davlatimiz rahbari Mamnun Husaynni Pokistonning Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lgani bilan tabriklab, bu mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlarni yanada kengaytirishda muhim omil bo'lishini ta'kidladi. Shu yilning dastlabki 4 oyi davomida tovar ayirboshlash hajmi 3 barobarga ortdi. Joriy yilning aprel oyida davlatlar o'rtasida farmatsevtika, turizm va savdo yo'nalishlarida qiymati 45 million dollarga teng istiqbolli loyihalar amalga oshirish bo'yicha kelishuvlarga erishilgan. Anjuman doirasida Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining birinchi o'rinbosari Amina Muhammadni ham qabul qildi. Davlatimiz rahbari keyingi 2 yilda O'zbekiston va BMT hamkorligi faol tus olgani, amaliy natijalar bilan boyiganini ta'kidladi. Amina Muhammad O'zbekiston prezidentining BMT bosh assambleyasining 72 sessiyasidagi ishtirokini mamnuniyat bilan yodga oldi. Mamlakatimiz tomonidan mintaqaviy hamkorlikni kengaytirish va mustahkamlash, shuningdek, Afg'onistonni qayta tiklashga ko'maklashish bo'yicha ko'rilayotgan aniq chora-tadbirlarni yuqori baholadi. Toshkentda o'tgan tinchlik jarayoni, xavfsizlik sohasida hamkorlik va mintaqaviy sheriklik mavzuidagi xalqaro konferensiya bu masalaga jahon hamjamiyati e'tiborini tortgani qayd etildi. Muloqotda avvalgi uchrashuvda erishilgan kelishuvlar ijrosining borishi bo'yicha atroflicha fikr almashildi. Hamkorlikning istiqboldagi muhim yo'nalishlari muhokama qilindi. Janob Si Szinpin bilan bo'lgan uchrashuv juda ilg'i uchrashuv bo'ldi. Juda bir
ikkala tomon bir-biriga chuqur hurmatini, chuqur ishonchini bildirishdi. Va shu fursatdan foydalanib, men janob Si Szinpinni bizning prezidentimizga yo'llagan bir so'zlarni keltirmoqchi edim. Janob Si Szinpin shunday dedilar: "Muhtaram janob prezident, hurmatli do'stim. Men o'zimni siz bilan o'rnatilgan shaxsiy do'stligimni juda yuqori qadrlayman." Bu nimani dalili? Birinchidan juda bir kuchli, juda bir chuqur o'zaro ishonch paydo bo'ldi. Nega deganda bu eng muhim asos kelajakda aloqalarni rivojlantirish. Ikkita rahbar orasida mana shunaqa bir-biriga bildirgan hurmat, ehtirom, shuncha ishonch bo'lsa, boshqa yo'nalishlarda ham ishlarimiz yurishadi. Agar buni amaliy tarafiga bunday nazar tashlasak, tashrif arafasida, tashrif kunlarida 6,5 milliard dollarlik bitimlar, shartnomalar, memorandumlar imzolandi. Bu asosiy mana shu juda yirik infrastruktura, transport tizimlari va boshqa katta loyihalarga ajratilgan moliyaviy resurslar. Albatta, biz Xitoy bilan kelajakda ham hamkorligimizni yanada kuchaytiramiz. Bundan tashqari, albatta, mintaqadagi vaziyat, xavfsizlik, Afg'oniston bo'yicha ham fikr almashish bo'ldi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan juda amaliy uchrashuv bo'ldi. Bu uchrashuv paytida ikkita rahbar orasida strategik ahamiyatga ega bo'lgan masalalar atrofida fikr almashish bo'ldi. Prezident Putinning tashrifi O'zbekistonga davlat tashrifi bo'yicha ham kelishib oldik. Shu yaqin orada bu tashrif amalga oshiriladi. Hindiston bosh vaziri janob Modi bilan uchrashuv paytida sentyabrda bo'ladigan bizning muhtaram prezidentimizning davlat tashriflari bo'yicha fikr almashish bo'ldi. Pokiston prezidenti bilan ham juda bir batafsil va sermazmun fikr almashish bo'ldi. Nega deganda Pokiston bu mintaqada juda ta'siri, juda siyosati o'tadigan davlatlardan biri. Shuning uchun ayniqsa mana shu an'anaviy aloqalarni Afg'oniston bilan inobatga olganda Pokiston juda katta hissa qo'shishi mumkin mana shu muammoni, mana shu inqirozni qandaydir siyosiy uslublarda ishlatib hal qilishga. Afg'oniston prezidenti Ashraf Ghani bilan ham uchrashuv bo'ldi. Ashraf Ghani nafaqat ikki tomonlama uchrashuv paytida o'zini o'sha keng doirada o'tkazgan ma'ruzasida ham O'zbekiston prezidentiga juda katta minnatdorchilik bildirib, ayniqsa mana shu Toshkent xalqaro anjumanini o'tkazganimizga. Shu o'zi Afg'oniston prezidenti buni baholab aytdilarki, Toshkent xalqaro anjumani shu Afg'onistonda tinchlik o'rnatishda, xavfsizlik o'rnatishda yangi imkoniyatlar tug'dirdi. Buni hamma tan oldi va o'ylaymizki, biz mana shu jarayonda mana shu yo'nalishda Afg'on xalqi bilan, Afg'on rahbariyati bilan o'zimizni hamkorligimizni olib boramiz. Bundan tashqari ko'pincha loyihalar bo'yicha fikr almashish bo'ldi. Bu tashrifning nihoyasida yana bitta juda bir ajoyib muhim uchrashuv bo'ldi. Bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh kotibining birinchi muavini Amina Muhammad xonim bilan. Amina Muhammad xonim bizi bu yerda bo'layotgan islohotlarga, oborlayotgan ichki tashqi siyosatimizga juda yuqori baho berdilar va yaqin orada tashrif buyurib O'zbekistonda bo'layotgan mana shu islohotlarni qo'llab-quvvatlashga Birlashgan Millatlar Tashkiloti tayyor deb mana shu fikrni bildirdilar. Shanxay hamkorlik tashkiloti sammiti doirasida Tsindao shahri bo'ylab rangli chiroqlar shoulari va mushakbozlik ham amalga oshirildi.
Bir so'z bilan aytganda, 2 kun davom etgan summit muhim uchrashuv va muzokaralarga boy o'tdi. Agar summit davomida O'zbekiston davlat rahbari e'tibor qaratgan masalalarni tahlil qiladigan bo'lsak, Shavkat Mirziyoyevning har bir tashabbusi eng avvalo O'zbekiston aholisi hayoti farovonligini oshirish, mintaqada tinchlikni ta'minlash, davlatimizning xalqaro maydondagi nufuzini mustahkamlashga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir.